Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi video roligimiz aynan Smartbook kompaniyasining arab tilidagi kitobi to'g'risida bo'ladi. Xo'p, bundan bir oy oldin men shu kitob haqida sizlarga video chiqargandim. Buni kommentariyalarda juda ham ko'p izohlar qoldirildi. Ya'ni bu qaysi tarzda qo'llaniladi, qayerdan olsak bo'ladi, shunaqa. Birinchi chiqargan videomda asosan men buni qancha muddatda dastavka menga yetkazib berganligi va komplektatsiya, ya'ni ichidan nima chiqishligini men sizlarga video qilib shunchaki ko'rsatib o'tgandim. Sababi buni ichidagi ma'lumotlarni ozgina bo'lsa ham meni ma'lumotim yo'qligi uchun buni sizlarga butunlay video qilib chiqara olmaganman. Shuning uchun videoning ikkinchi qismini olishga jazm qildimda. Hozir buni sizlarga endi o'qib o'rganish tartibini ko'rsatib chiqaman. Xo'p, kitobimizni ko'rinishi. Endi men bunga obloshka qilib qo'ydim o'zim, sal boshqacharoq'u deyishlar mumkin. Faqat obloshkasi uchun mana sal o'zgargan menda. Xo'p, kitobimizni 4 ta qoida bo'yicha, o'sha boshda aytib o'tganimda 4 ta qoida bo'yicha o'rganishimiz kerak ekan. Ya'ni 7 kun davomida 2 soatdan kamida dars qilinglar deyapti. Demak, kamida degandan keyin endi bu iloji bo'lsa 2 soatdan ko'proq dars qilish kerak. Agar bo'lmasa kamida 2 soat dars qilinglar deyapti-da, bu har kuniga 7 kun davomida. Va diqqat bilan tinglang deyapti. Vnimatilni eshitish kerak. Hech nimaga chalg'imash kerak buni dars qilayotgan paytda. Sababi dars qilayotgan paytingizda kimdir sizni kelib chalg'itib qo'ysa yoki nimadir gap gapirsa, fikringiz bo'lingandan keyin o'sha dars qilayotgandagi fikringizni yana jamlab olish uchun odamga, ya'ni insonga 20 minut vaqt ketar ekan. U xohlasin, xohlamaysizmi statistikada. Xo'p, 20 minut vaqt yo'qotasiz. Demak, siz ajratgan 2 soat vaqtingizdan 20 minut chiqib ketdi degani. Shuning uchun vnimatilni hech kim oldingizda bo'lmasligi kerakda, diqqat bilan eshitib o'rganishingiz kerak. Xo'p, keyingi qoidasi darslikdan darslikka sakrab o'tmang deyapti. Demak, bu joylar o'zi tushunarli bo'ldi deb biz darslikdan darslikka sakrab o'tmasligimiz kerak. O'zimizga ishonchimiz, uverenniya tushunarli desak ham, lekin baribir darslikda qilib, o'qib, o'rganib o'tib ketishimiz kerak. Xo'p, 4-chi keyingi qoidasi audio darslikni eshitgan paytda o'zingizni xuddi arablardek his qiling deyapti. Ya'ni siz bu yerda qanaqadir hikoyaga o'xshagan matn beriladi-da, shu hikoyani miyada siz tasavvur qilishingiz kerak. Birinchi bo'lim, birinchi darsligida aytib o'tilgan Qohirada yashovchi bir Usmon ismli yigit haqida gap ketadi-da, shu Usmonni siz o'zingiz xayolingizda, fikringizda Usmonni yasab, Qohirada u yurgan, uni sarguzashtlari, sarguzashtlar davomida qanaqa ahvolga tushganligi xuddi xayolingizda fantaziya qilib kinodagi ishlashingiz kerakda, shunda esingizda qoladi. Va kitobni qaranglar, birinchi ochgan paytimizda bizga arab tilidagi alifbo ko'rsatilgan ekan, buni yodlash uchun mana arab alifbosi va undan keyingi darsiga harflarni boshida kelganda qaysi ko'rinishda, o'rtasida kelganda qaysi ko'rinishda, oxirida kelsa, matnni oxirida kelsa qaysi ko'rinishda bo'lishligini tushuntirib o'tilinyapti. Keyin qolgan narsasi bu xuddi muallim soni kitobimizdagidaqa bir xildagi yozuvlar, ya'ni qo'shimchalarni ko'rsatilyapti. A, I, U shu qo'shimchalarni ko'rsatib o'rgatilib chiqilibdi. Xo'p, qo'shimchalarni tugatganimizdan keyin va birinchi bo'lim, birinchi darslikka yetamiz. Hozir buni sizlarga ko'rsataman mana. Birinchi bo'lim, birinchi darslikda qaranglar. O'ng tomonda arab yozuvida, chap tomonda o'zbek, ya'ni lotincha yozuvda yozilgan. Buni mana birinchi bo'lim, birinchi dars. Qohirada doimo sarguzasht izlovchi bir yigit yashardi. Uning ismi Usmon. Ya'ni buni hozir sizga arab tilida aytib o'tishadi-da, siz buni bu yerda kuzatib borasiz. Hozir buni sizlarga qo'yib beraman, agar eshitilsa. Birinchi bo'lim, birinchi dars. Eshitilar degan umiddaman. Qohirada ya'ni Usmon ismli Qohirada yigit yashardi. U juda ham sarguzashtlar ishqibozi edi deyapti. Mana mug'amorot, ya'ni sarguzashtlar. Xuddi shunga o'xshagan jumlalarni sizga aytib o'tadi-da, Usmonni boshidan nima o'tgan, qanaqa holatlarda bo'lgan, shuni siz narigi tomonidan o'zbekchada kuzatib borasiz. Xohlasangiz agar arab tilini muallim sonini tugatib, muqaddas kitobimiz Qur'oni Karimdan xabari bor insonlar bo'lsa, agar o'qish bo'yicha buni arab tilida kuzatsangiz ham bo'lar ekan. Endi biz uni bilmaganligimiz uchun o'zbek tilida kuzatib boryapmiz. Endi qo'ldan kelgancha, iloji boricha, xullas kitobni o'qib ancha o'rganib chiqdik. Allohga shukr, yodimizda qolayotganligiga shukur. Sizlarga ham tavsiya qilaman, bu faqat arab tilida emas, balki ingliz tili bo'ladimi, koreys tilimi, german tilimi,
hamma tillarda mana shunaqa o'zini Smartbook kompaniyasi kitoblarini chiqaryapti. Keyin bizdagi kitobimizni audio qo'llanmasi bu diskda. Xo'p. Nima uchun diskda deydigan bo'lsangiz, chunki bu kitobni chiqarish uchun juda ham ko'p insonlar mehnat qilgan. Buni oddiy tarqatib ketmasligi uchun shunaqa sababidan mana shunaqa disklarga chiqarib tarqatishyapti-da, bu diskda ko'chirib bo'lmaydigan disk, ya'ni kompyuterda ham dasturni ko'chira olmaysiz, hech qanaqasiga ko'chira olmaysiz. Chunki bu ancha-muncha insonlarning mehnatini osongina siz ko'chirib tarqatib yubormasligingiz uchun shunaqa qilingan. Bu ham savol tariqasida tushdi-da bizning kommentariyamizda shuncha aytib o'tdim. Ingliz tili, koreys tili darslarida ko'p o'zim kuzatdim, ko'rdim. Tanishlarim ham ishlatishyapti mana. Chiplar maxsus fleshkalarda kelyapti. Bu fleshka menimcha bilib bo'lmaydi, format bo'lib ketishi mumkin yoki kuyib ketishi mumkin. Yoki bo'lmasam uni tarqatib yuborish juda ham oson fleshkadagi narsani. Deyarli bu menga to'g'risi ma'qul kelmadi fleshka, sababi qimmat ko'pchilik narxlarini, kimgadir qimmat, kimgadir arzon, o'rtacha hisobda qimmat hisoblanadigan kitoblar bo'lsa, fleshka bilib bilmagan holda sizda format bo'lib ketsa, bu juda ham yomon holat deb o'ylayman. Shuning uchun iloji boricha diskdaligini olganingizni tavsiya qilaman. Xo'p, mana shu bilan arab tili kitobimizga qilingan video blogimiz tugadi. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Sizlarga tavsiya qilaman. Smartbook kompaniyasini nomerini hozir sizlarga mana shu yerda yozuvda qoldirib o'taman. Keyin kommentariyada yana so'rashdiki, biz Qirg'izistondanmiz, qo'shni mamlakatlar, ya'ni biz qanaqa bo'lsak bo'ladi deyishadi. To'g'risi bu haqida bizning ma'lumotlarimiz yo'qligi uchun sizlarga Smartbook kompaniyasini shu raqamini qoldiraman. Xohlasanglar o'zingizlar telefon qilib bog'lanib, gaplashib bilib chiqishingiz mumkin.